Bilamiz, emlash yuqumli kasalliklar tarqalishining oldini olishda muhim hisoblanadi. Shu yilning aprel oyidan boshlab mamlakatimizda COVID-19 ga qarshi emlash ishlari olib borilmoqda va ko'proq aholi bunga jalb qilinmoqda. Muxbirimiz Lobar Mirsoatova prognozlashtirish va demak, makroiqtisodiy tadqiqotlar institutida bo'lib, emlash chora-tadbirlarining natijalari va bugungi kun holati bo'yicha o'rganish olib bordi. Respublikamizga xorijiy davlatlardan COVID-ga qarshi ko'plab vaksinalar olib kelinmoqda va aholi xohishi va tanloviga asoslanib ular qabul qilinmoqda. Boshida, ya'ni aprel oyida vaksinalash jarayonlarida 10 mingga yaqin kishi qamrab olingan bo'lsa, bugungi kunga kelib bu ko'rsatkich 10 barobarga oshgan. Bundan tashqari ijtimoiy fikr so'rovnomasi ham o'tkazilib, unga ko'ra 53% insonlar vaksina olishga tayyorligini bildirishgan. 36% insonlar esa vaksina olishga qarshiligini, 10% insonlar vaksina olish yoki olmasligiga ikkilanishlarini bildirishgan. Vaksina olishda tezligini, iqtisodiyotga ta'siri va pandemiya dinamikasiga ta'sirini o'rganib chiqdik. Bunda biz dunyoning yetakchi universitetlari, institutlari, tadqiqot institutlari ishlatadigan Kermak va McKendrick SIR modelini ishlatdik. O'zbekiston sharoitiga moslashtirdik. Vaksinani tarqash tezligi 3-8 ni ko'rsatdi model. Har bir kasallangan odam qo'shimcha 4 insonni kasal qiladi. 10 avgustdagi tezligi, ya'ni kuniga 75 mingdan 100 mingta odamni vaksinalash tashkil qilgan. Agar shu tezlikda oxirigacha saqlanib qoladigan bo'lsa, 70% aholini vaksina qiladigan bo'lsa, tarqash tezligi 0.83 ga yetadi, kasallik chekinishni boshlaydi. Mutaxassislar aytishicha, hozirda butun dunyoda tarqalgan delta shtammi inkubatsion davri yurtimizda ham kechmoqda. Ammo keyinchalik ushbu shtamm ham mutatsiyaga uchrab, o'z xususiyatini o'zgartirishi mumkin. Shunday ekan, kasallik tarqalishini oldini olish uchun ham joriy yilning noyabr oyigacha 70% aholi emlanishi lozim. Shundagina biz tojdor virusni jilovlashimiz mumkin. Bu xalqaro tajribadan ham ma'lum. 8-sentyabrga ko'ra O'zbekistonda 15 million vaksina ishlatilgan, 22 milliondan ortiqroq vaksina zaxiramiz bor. Hozirda Izrail 52% da aholisini vaksina olib tugatib bo'lishdi. Amerika Qo'shma Shtatlarida 59%, bizi qo'shni davlatlardan Qozog'istonda 29% vaksina olindi. Ongli ravishda vaksina olishi bu to'g'ridan-to'g'ri kasallikning dinamikasiga, o'lim holatiga va iqtisodiy ko'rsatkichlarga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi. Mutaxassislar ta'kidlashicha, keyingi mavsumlarda kasallanishlarning oldini olish va yaqinlarimiz salomatligini asrash uchun ham bu yildan harakat qilishimiz lozim. Buning uchun esa vaqtida emlanish darkor. Lobar Mirsoatova, Ilyos Zamonov, Yoshlar.